Voy, Jamshid aka, assalomu alaykum. Aka, Eramax surib o'tdi, bosib oldingiz-ku. Eramax surib o'tdi. Eramax bizda ishdan chiqdi. Aka. Joni baqirdi. Voy, bu mana buni qarang, aka. No, ayamasdan bosib o'tdi. O, shilot. Sifati zo'r demardim. Aka, mashina bosib ketgan ishchi emas. Suvda ham ishlayveradi. Aytganimdek sifati zo'r Eramax, aka. Nima pretyudarlar qo'yilgan, aka, mana ko'ryapsiz. Men sizga yangisini ochib beraman, aka. Mana endi solishtiring, aka, pretyudarlari qanchalik zashta qilib berganini. Kimga shunaqa Eramaxlar kerak bo'ladigan bo'lsa, Fortosga murojaat qilaverasiz.